Bu ata-ona g'animat bo'ldi. Hozir yani juda ko'plar yozdilar, hali ilohim ota-onalarning umrlari uzun bo'lsin ota-onamizni. Sekin o 30-40 ga bormay turib, hali ota-onalarida ham umrlari uzun bo'lsin. Odatda bari bir qari odam ko'proq 10 ta janozadan 9 tasi qari odam vafot qiladi. Bugun ota-ona ko'zimizni oldida qatti yuribsan, nima qilyapsan, deyapti. Lekin bu ota-onani g'animat bilmayapsizlar. Bugun o'g'il bo'lib o'zimizga siz va men savol beraylik. Necha marta dadamni, onamni oyog'ini uqaladim deb. Kerak bo'lsa 50 ga kirib bir marta dadasini oyog'ini uqalamaganlar bor. Lekin kimlarning itini boqadi kerak bo'lsa? Opoqlaydigan. Kim bu? Kerak bo'lsa dadamizga yaxshi muomala qilmaydi. Kerak bo'lsa ko'chadan bitta nonga to'rtta shashlik solib olib kelmaydi. Lekin kimlardir qadlardadir mehmon qiladi. Bitta dunyoviy ishini bitirish uchun.